Bismillahirrohmanirrohim. Жалал Абад каптар базар. Воскресенье, базар күнү. Олар канча экен? Сизилер. Булар 500 сом. Жупу, а? Жок, штуку. Штуку. Сарычы? Сары 1000. Сары 1000 сом экен. Бакин экен. Олар жупу 1000 сом экен. Жок, булар. Да. Assalomu alaykum. Ko'rsatmachi videoga. Gap yo'q. Samka kerak? Endijan boshlanadi. Ha. Uzunligi ham, ha. Samka ekan bu? Samka ekan. Puli qancha ekan? Bu nechta ustida mi? 1000 deyapti. Ikki jupmi bu? Jupmas. Samka. Samka. Jupmas-da. Ha? 90 emasmi? Hakkachi, hakka qancha so'm? Hakka 700. Ha, boshing ko'ra. 700 so'm kam bor. Sames bu? YouTube'ga tortib qo'ying. Qoralar zo'r tushadi ekan. O'yinni bilmadim, o'yin yaxshi. Ona bolalari qaysi? Enalari. Otasi ona, enasi sotib. Voy jinlari. Shunaqa ham qilishsan. Mo qancha so'm ekan? Kimniki bu? Jup sotish kerak deb bu. O'ynamaydi. Bular bitta qana o'ynashdi. Salbonmi? O'ynaydi ekan bu. Sames. Mayli boqqanmi yonboshlaymiz kerak. Qancha so'm ekan u chindilar? Chindilar qancha so'm chindilar? Egasi bormi? Egasi yo'q ekan. Коробка bormi kerak? Коробка bor, bu mashinada. Aqcha ham o'sha. Oq anjanlar tortib. Qancha so'm o'sha oq anjanlar? 1,5 ming. Jupi 1,5 ming. Qarachi qora. Qorani o'zi 1,5 ming. Samka o'xshaydi-a? Samka. O bakinlar jup bu? Yo'q, sames ekan. Qancha bu qizil quyruq qancha? 500 bo'ladi. YouTube'ga. Голуби Qirg'iziston. Ertangacha kechinde tomosha qilib qo'ysinlar. Kengroq olar. Bo'ldi. Alloh rozi bo'lsin. Baki точно sames. Sames. Sames javob. Chinni qancha so'm ekan? Ah, shep. Chinni qancha so'm? Samet o'xshaydi. 3000 so'm. Bularchi, bular qancha so'm? Jubi 3000 sochlar. Qaraboshni qancha dedingiz? Juvini 2,5. Juvi 1,5 ming qarabosh. Zilonka urgachi bering. Bo'ldi. Seni oldi edim, shikayat ketdi odamlar. Kecha Jizzaxdan keldimi? Туқчу bu samka самец mi? Samka, samka. Puli qancha? Juvi 2000 so'm. Juvi ham? Juvi mnovo? Mnovo. Ha, mnovo. Bu juvi ekan bu. 2000 so'm. Qizilbosh qaraboshdanchi? Qizilbosh qarabosh. Bu samka ekan. Buni samkasi ketdi. 1,5. Puli qancha bor? Bular buni ham samkasi 2000 so'm juvi. Juvi 2000 so'm. Unday nimalar bor. Telefonda aytib qo'yasizmi? Sotilmasa jo'nataverasiz. Aytavering. 558 ming 36 14 36. Kim qiziqsa chalasizlar. Mendan. Buni bilan Qaraquyruqlar qancha qaraquyruqlar? 2000 para. Para gene? Moch mu? Bu ham 2000, bu samet. Samet. Bu 1,5 samet. Bu 1,5 para. Shunlari. Alloh rozi bo'lsin. Bari shuni aytsak edi. O igrasi bor samesi. Havodan tusholmay. Gap yo'q. Qara qancha so'm? 1,5 ming. Samezda? 1,5 ming samez. Sarı quyruq qancha so'm sarı quyruq? Samka. Samka. Molar jupmi? Alo, hoji aka. 1,5 ming. Abboy bo'ldi, O'zbekistonga o'tib ketdi. O'zbekistonga o'tib ketdi, kattaroq chiqadigan bola. Ha, abboy bo'ldi. Bo'pti aka, xo'p. Sizniki mi? Egasi kim ekan buni? Agar pastda Bor, bu boshlardan farq bo'lgani yapishdi. Bu yapishmadi. Qancha bu? Yo'q, biz tushunmaymiz. Andijonskiylar bilan, Andijonskiy. Sizniki? Mana betini ol. TikTokdami? YouTube'ga, YouTube. Ya odamni olmaysiz, to'ka kaptarni olamiz. Qo'yaring egasini. 7,5 ga. Только kaptarlar topamiz. Bu самка qancha so'm? Egasi yo'q ekanda. Egasini ham qo'shib qo'yasan. Ha, bo'ldi. Mayada ham bor ikkita. Ha, bo'ldi. O qiziltosh chini parasi 5000 so'm, ha? Biraz cho'ng ekanda, bu самец. Taqlay ham bor. Az bu taqlayni. Bu buqchi bu самка ni qancha dedingiz? 1000 so'm. Анакей, влюбленные парочка, анакей. Турецкая такла, масть сабуни. Оригинальный. Оригинал. Чистый, качественный ekan. Telefoningizni aytib qo'yaysizmi? Kelmaganlar bo'lsa, может qiziqqanlar bo'lsa. 776 Aha. 22 59 53. Все, Alloh rozi bo'lsin. Они не пугливые. Мне кукурузу зажала, сам ссоришь, да? Самец bu самка u? O, aq, чубатый. Cho'tang самка. Puli qanchadan? Shu. На YouTube, на YouTube. Chaturg'andami? Chaturg'andami? Самому надо было. Не, вот на эту, на сачку вот три самки сейчас. И все трое за ним бегают. Вот это чернохвостая, вот это карамалюшка бегает. Чернохвостый самец? Самка. Самка? Хорошо дает, наверное. Веселый самец. Uchishi ham yaxshi. Qaysini aytdingiz? Qaysi samец uchishi yaxshi? Мама. Movu? Сизый, да, вот этот? Сизый deyip? Носочубы, сизый, да? Сизый. И игра есть, и лед есть. Aqchasi qancha? 700 so'mga beradi. А вот эта масть, что за называется? Как называется? Карамальная это, карамальная. Ну, из-под сизых они уходят. Все, rahmat. Sachi, bu. O самка qancha so'm ekan? Kimniki bu? Kimniki? Самка. Bu самец. Самец mi? Bu самец mi ya? Самец. Bular kecha to'yda edi. Голуби Qirg'iziston. Vahmiydan. Kechinde juplab qo'yib ko'rasizlar. Ha, bo'ldi. Молодец, Alloh rozi bo'lsin. Tamam. O juplar qancha bu oq bilan chubatlilar? Yo'q, o olindi u. Olindi. Qancha olindi esingiz? O 350 olindi. Jubuvi? O'zi. O o'zi. Nasib etsin so'mni. Ha, bu taballatdan. Qancha deyapsiz? Qaysi? 750 deyapti. Bularning oti nima? Yurok bo'ladi. Yurok, ha? 200dan. Molarchi? Shigol. Shigol qanchadan? Shigol 50dan. Telefonni aytib qo'yasizmi YouTube'ga? Telefon 557 16 16 10. 16 16 10. TikTok'ka YouTube, YouTube. Nega? 50 so'm shigol aytadi. Darilardan da qilib qo'shib qo'yasiz. O'sha nomerga chalaveradi, ha? Mana vitamini, кольца, dorilar. Ошо номерге чала бересиздер. Разный витамин. Ва кечинде чыгарабыз. YouTube'га. Yo'q, men unaqa 300 so'mda qo'ydim. Капкандар канча сом? 300 so'm. Жуппу булар? Ким сиздики? Хаккелер канча сом экен? 2,5 миң жубу. А ону широкочубый бакинчи? 500 сом. Самецпи, самкабы? Самец. Учушу барбы? Уже анык билинип калдыбы? Ками барбы? Аз бар, а? Жалал-Абад каптар базар күнү. Ол жерде чымчыктар калды, ошолорду тартып коелу. Канарейкалар мына. Тепеден бар канарейкалар. Волнистыйлер. Ар түрлүү цвет волнистыйлер. Жемдеринен берем бермек. Поилкалар менен. Telefonunuzu aytып койсоңуз. Telefon 558 almay qarang, 558 43 43 20. Болду, сиз албадык. Адамдарды албайсыз, только парандаларды. Bemalol chalishasiz. Ha, bo'ldi, chalishadi.